Mana Qo'chqoroyi Ленинобод будай. Так, Ленинободский порода. Tomosha qilayotgan. Qo'zi ekan, do'stlar, hali bular. Ha, shu yilgi qo'zilar. Hamisolangi barachov. Так, kattasi qaysi endi buni? Kattasi qolmadi, sotdi. Mana Kattasi shular qoldida hozir. Shular, ha? Nechi pul endi shular? 3700 deyapmiz. Mana 3700 somon ustoday. Bozor nechi so'radi endi shuni? 3400 so'rayapmiz. Bozor 3400 somon qardi. 3400 somon. Maydalarchi, mana bularchi? 3400, 3400. 3200 qilyapti. 3200 karta istay. 3400 deyapti, 3200 ham qilyapti ekan. Mana kimgadir ma'qul, marhamat. Ленинободский ekan bular. Shu yilgi qo'zilar. 30 dona, 30 dona olib chiqdim dedingizmi? 30 dona birovarday buday. Hamiqa shunday mana. 30 dona olib chiqqan ekan, shuncha qolibdi. Eng oldi nechi ketdi narx bugun? 3700 ketdi. 3700, ha? 3700 somon ba savdo kardayda. Nechi qilyapti? Hamma peshshami xil chiza. Nechi? Qo'chqora. Bunga to'g'ri kelmaydi, aka. Qaysi 32 qilyapsiz? Ana unimi? Nima sevdu kardaysa 32. Hamdolari ham chotk ekan lekin. 32. Так. Касеба даркор, mana. Марҳамат, бародаро. Породаи Ленинобод. Ленинободский. Ангар бошабине. Нормально будай. Qani, bitta nomeringizni aytib qo'ying, qani. Ha? Telefon nomer. 937 Ha? 30 Ha? 59 95. Mana kasal ma'qul, marhamat. Kimgadir kerak bo'lsa, marhamat. Ленинободский порода. Shu yilgi qo'zilar. Hamisolangi parachov. Marhamat, Drabilkay универсальный shamol omadagi du namud. Чоркунҷаш круглый. 28 та тиғ дорад, молоточный, сеткаша айҷаш мемонету, мана резин мондаги намиҷаша чанг намебарорад. Мотор 6 кВт, яъне 3500 оборот, 220 волт кор мекунад, нархаш 3400 сом, бо ҳама ноҳияҳои Тоҷикистон ба доставка дорад. Марҳамат, касе бор дошта бошад, аз Москва ба Тоҷикистон бор мебарем. Марҳамат, фирмаи Шекент ба занг занедтон, фирмаи Шекент боротона хушрӯ карда аз Москва ба Тоҷикистон мерасонад. Агар боротон ай 100 кило зиёд бошад, аз канали Салом Регар занг занед, иншалло скидка мешавад. Do'stlar, musofirlar, vatandoshlar, marhamat, kimgadir to'y va marosimlar uchun светомузыка kerak bo'lsa, mana shu nomerlarga murojaat qilinglar, borib chiroyli qilib o'tkazib beradi. Mana Qo'chqorcha. Так, 3500 somon narxmondagi, bozor 20 nuqta karday. 3,5 ming deyapti, bozor 29 ta qilibdi shuni. Qo'chqorchani. 29. Semizgina ekan, a, lekin jundi o'zimi yoki o'ziga yarasha deng. 3200 somon ba savdo karda girifta. 3200 so'mga savdo qilyapti. 3200. Salom Regar. 3200 so'mga savdo qilib olibdi, do'stlar, mana shu akalar. Nech pul deb turuvdi? 38 edi, 32 ga oldik. Mana 38 gufta ishlay buday. 32 ta ba savdo karda girifta. 32. Mana 5500 somon narxmondagi, bozor 5000 somon kardayapti. 5,5 ming somon narxi, 5000 qilyapti ekan. Ya mana shaqa, mana. Mana 5,5. Bunisi qancha? 4000 somon guftada ishi. Nechi qildi buni? 37 karday, 37. 4000 somon narxmondagi, bozor 37 karday. Xo'sh, mana assalomu alaykum, zo'rmisiz? Tinchmi? Qo'chqormi bular? Biroz sog'lomroq qo'chqor, aka. Mashina. Xo'sh, qo'chqor qancha? Qo'chqor 4,5 dedim, bozor 4 qildi, akajon. 4,5. Bozor ko'tarilibdi, ha? 4,5. Endi yo'qda, bugun zatlar o'ynayapti. Ha. 4,5 deyapti, bozor 4000 qilibdi. 4000. Basharani o'lyapti. 4000 so'm qildi. Ha, mana. Mana. Kurtkalaringga gap yo'q. Подсвет bo'libdi lekin. Shapkasi. Boraverlik. Sog'liq qancha? Sog'liq 3000 qildi. 3000 qildi? 2,5 qildi. 3000 deyapmiz, bozor 2,5 qildi. 3000 somon narxmondagi bozor dinimta karday. 3000 bo'lsa se. 3000 deyapti. Bozor 2,5 qilyapti. A? Ha, bor bo'ling. Mana har seshan moda barodaru. Так, sog'liq ekan, bo'g'oz ekan. Bo'g'oz sog'liq. Так. 37 dan deyapti. Bozor 3000 dan so'rabdi. Bozor 3000 pulida. 3000 dan 6000 qildi hozir ikkovini bermadi. 32 dan bermaganman deyapti. Siyudi nadoday. Naroq turing, mana. 32 dan bermadi erta bilan. 32 dan bermadi. 37 dan deyapti. Hozir yana bir odam kelib 3000 dan 6000 qildi ekan. 3000 6000 so'm Har bo'g'oz. Ikkoviyam bo'g'oz. Mana har dusham nar 28 narxmondagi. Bozor 24 karday. 28 dan deyapti. Bozor 24 dan qilibdi. Ikkoviyam erkak. Ikkoviyam erkak. 28 deyapti, 24 dan so'rabdi bozor. Mana. Nechi deyapsiz buni? 3000 nechi qilyapti buni? 29 ha. Erkak bu, qo'chqor ha? Mana. Nar buday, 3000 somon narxmondagi bozor 20 nuqta qarshida bozor 29 ta qilyapti ekan. 100 so'mdan to'g'rilamayapti. Bozor 29 ta qilyapti. Mayli, borib qo'ying, menga shuning go'shiga 100 so'mdan pul bering. Siz gapga qila soling, men 6 Mana barrachash nar. Так. 3500 somon narxmondagi bozor siydu karday. Bozor 32 qilyapti ekan. Balasi erkak. 3,5 narx qo'ygan. Bozor 3,5. 3,5 narx qo'ygan, bozor 32 qilyapti. Erkak ekan balasi. Qaranglar balasi. Mana ko'rsat. 3200 giriftar. Bular sog'liq ha? Sog'liq bo'g'oz deydi. Bo'g'oz aka. Bo'g'oz ha? Mana 3100 dan olindi. Mana 3800 so'm, 3200 giriftar. Tangasi 3100 dan olgan ekan. Mana. Nechi puldan ekan bular? Bu aka 25, bunisi 17 muomalasi bor. Bunisi 17. Aka, bunisi urg'ochi. Bu urg'ochi ha? Ha, bu taka. Mana. Bo'g'loqda ham zo'r, go'shtga ham zo'r. 25 bir muomalasi bor. 21 qilib bermadi. Ha, 21 karday nadoday mana. Bunisini 13, 14 qilib bermadi. 14 karday nadoday mana. 11 ham aytib qo'ying, Sobirlarga, Sobirlarga salom. Ana, ana. 919 Ha. 34 61 21. Ana. Nima uchun endi bu nomer? Nomer mana shu egasiga telefon qilishadi maqsad. Ha. Aka kerak bo'lsa telefon qilishadi. Ha. Jongala telefon qilsa ham bo'ladi. Yo'q, sizni qassobam deb eshitdim-da, shunga aytyapman. Salom aka. Ha. Hammadan ziyod go'shti bor. Ana, ana. So'yib berasiz borib. Axolisi so'yib beradi. Ha. Bizga ham, bizga ham. Kimgadir qo'y echki bo'lsa borib so'yib beradi do'stlar mana shu do'stimiz. Musofirlarga salom aytib qo'ying, layk ursin, shu akani bir dastgiri qilsin. Ko'rib, просмотр bitta layk qo'yishingiz nima жалко. Shunday, shunday, shunday. Ha, insof bersin dedik. Uning demaydi, faqat musofirlarni zeriktirma deb bitta layk bosib, поддержка qiling. Ha, sog' bo'ling. Nechi puldan ekan bu ular? 3300 gufsoday. Ko'tara so'rayaptim shu narxga. Nechi deyapsizlar o'zlari? Nechi deyapsiz? O'zingiz 35 dan deyapti. 35 dan. Nechi? Nechi deyapsiz aka? Aka 35 dan deyapmiz. 35 dan deyapsiz. Nechi so'rayapti? Hozir bu yoq 28,5 dan qilyapti. Bir joylimi? Mana 35 narxondagi bozor 28 karsoday. Mana savdo ishlaysi. 35 dan narx qo'ygan. Bozor 28 lik so'rayapti ekan. Bir joyli. Mana. Mana shu akadan. Kimgadir ma'qul, marhamat. Bu xudo xolasa baraka bo'ladimi bu? Bo'libdi, bo'libdi aka, bo'libdi. Bo'lyapti, a? Kim olyapsizmi? Egasini ham съёмка. Mana. Mana hammani mana shu akadan. Nechi deyapsiz bularni? Ha, har dusha 56 ta ustoda. Bo'g'oz ekan sog'liqlar. Так, bozor 52 ta qildimi? Bozor 52 ta qildi. Mana. Mana shu bola shogird bo'ladi. Qachon nimaga ko'rsalaring laykni bosaveringlar. Ketdimi, bosdingizmi bo'la? Bozor 52 qildi dedingizmi? 52, 52. Necha oylik bo'g'oz endi bu? Tug'adi shu bir oylardan keyin. Ha. Mana bu egiz tug'adi. Ya egiz ha nasib bo'lsa. Ha, bo'g'oz ekan. Sho'yga уже tug'ar ekan nasib bo'lsa. Mana. To'qli ekan do'stlar. 21 dan olibdi. 21 гирифтай mana. 20 ming. 21 dan olibdi. Bunday turing chiqami? Nechidan savdo qilib oldi? 21 ha? 21 dan savdo qilib olibdi mana. Shu uchalasi ha? Seta shunday barodarlar. Inami seta kalon kalon. 21 savdo karda gelibdi. 21 dan savdo qilib olibdi. Hey, mana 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 mana. Qoldirmadingiz aka. Qaysi bozorga borsa? Qaysi bozorga bo'lsa o'sha basharalar. 21 dan. Nechi deb turuvdi? Aka, o'ziniki aka. Ha, o'ziniki? 2,5. Yarim deb turuvdi, 21 dan sotildi-da, ha? 21 dan sotildi. Mana hammasi bo'g'oz, barodarlar. 38 narxmondagi. 28 dan narx qo'ygan, hammasi bo'g'oz ekan. Qaranglar. Bozor nechidan qildi hoji aka? 29,5 dan bir joyni yo'q. 29,5 dan bir joyli deyapti. Mana. 38 dan narx qo'ygan. 29 ya joyi savdo kardesa, pulsa 29,5 dan so'rayapti. Ha. 50 mana. Nechi deyapsiz? Siz nechi deyapsiz? 28. 28 nechi qilib bozor? Nechi qilyapti? 23 qildik. Mana 23. 23 mana erkak. 23 kardesa. Sekardi. Mana 28 deyapti, ha? 25. 25 mi? 28 deyapsizmi? 25 mi? 28. Mana 36 narxmondagi bozor 31 ta karday. Zarda. 36 narx qo'ygan, bozor 31 ta qilib turibdi. Unisini qancha deyapsiz? 28. 28 narxmondagi. Bu nechi qildi? 25. 25 karday. 25 qilibdi. Qorasi-chi? 38. 38 38 ustoday. Nechi qildi buni? 103 karday istamagan. 33. Nechiga tushdi aka? 31 qisir buda. 31 ha? Qisir ekan do'stlar. Nechi deb turuvdi? Egasi nechi deb? 3,5 ha? Seynim narxmondagi. Lekin farbi buda. Ha, farbi bunday mana. 30 bir taka olibdi. Mana kilo barkash. Nechi? 42 400 buromad. Nechi pul ekan bunun narxi? Nechiga qo'ydi endi? Nechi jivoy bersa endi narx? 57 ta. 57. 57.